Hiç kanaka bozor yordam vermeyken hakimiyet tomonidan hiç kanaka yordam bulmayken. Yordam beradigan odam var mı? Hakikat köy odam bo'lsa, men bize kelib yordam versin. Shavkat Mirziyoyev, bizge şimdi yordam verin ki, biz şunca bolalarımız bilen köçede qolmaylik. Murojaat kız, murojaat kıldık, bir pasa teşhir çıkaradı. To'rtta dükkanım buzulup gitti, bitta dükkanım da onunla dükkan vermedi. Lekin şunca paytdan beri men davlatni sağlıklarını töleyemez. Başkanımız yenge deyimiz deyken, lekin ogohlantirish xatida o'rnalaringa kirasizlar deyken joyi yok. Meni bitta tadbirkorligimni orqasidan 8ta jon tirikchilik qilamiz. Bizga yordam bering. Sizning yordamingizga muhtojmiz. 2017 yildan beri sarsonmiz shuncha tadbirkor. Ilojimiz yo'qligidan sizga murojaat qilishga haqq qildik, majbur bo'ldik. Har bitta bozorda bittadan elga xizmat bo'ladi. Lekin bizning Norin tumanimiz dehqon bozorida 3tadan elga xizmat bor. Mana oldimizda bino ham shartnoma to'lanmaydi. Hech narsa to'lanmaydi. Bekar yotdi. Mashinaga chora ko'rmasdan bizga chora ko'ryapti. Norin viloyatida hech qanaqa haqiqat yo'q. Cho'qqa itarib, pastga itarib boryapti. Assalomu alaykum, hurmatli prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev. Men Namangan viloyat Norin tumani, Norin dehqon bozorida faoliyat yuritayotgan tadbirkor edim. 2018-17 yili bozorimizdagi mana shu pavilyon ichi yonib ketgan. Ayrim sabablarga ko'ra bundan keyin ana shu qurilishlar boshlandi. Qurilishlarni o'zimiz yonimizdan tikladik. Mana shu yerda 18ta tadbirkor bo'lsa, hamma o'zini yonidan tiklagan o'sha paytda. Hech qanaqa bozor yordam bermagan, hokimiyat tomonidan ham hech qanaqa yordam bo'lmagan. Mana shu turgan bino, mana shu do'kon meni do'konim edi. Har yili nima uchun men bu do'konni bekitardim? Sababi yomg'ir yoqqanda mana shu tepamizni chaykirdi, mana shu do'konni sizib o'tardi-da, ichidagi hamma tovarimga ta'sir bo'lardi o'sha. Shundan bezirlar chiqib ketganman shu do'konlar bekitib. Lekin shuncha paytdan beri men davlatni soliqlarni to'laganmiz. Bu yerda ana shuncha gurillab yurgan, ishlatgan tadbirkorlar shu holatga keldiki, hammasi shu chak o'tishidan bezirlardi. Ta'mir talab bo'lib ketgan tepalarimizni mana ahvolini ko'rib ko'ring. Ana shu 2017 yildan buyon remont, lekin hech kim qilib bergani yo'q. Hamma shu tadbirkorlar shundan bezirlagan. Endi hozirgi holatga kelib, mana shu pavilyonni buzamiz, tashqariga tovarlarni olib chiqib ketinglar. Ha, qishki kunida oziq-ovqat mahsulotlarini qanaqa qilib tashqarida sotib bo'ladi buni. Lekin uni saqlash ham qiyin, sifati buziladi birinchi o'rinda. Qo'limizda o'qiyapman. Ogohlantirish xatlarini mana berdi hammani qo'liga. 10 kun ichida. 10 kun muddat ichida shu ogohlantirish bo'yicha do'konlar bo'shatib qo'yiladigan maqsadda buzib olib chiqib ketinglar degan. Lekin bizga hozir hech qanaqa dalil isbotsiz, bizning lafzimizga ishoninglar degan maqsadda mana shu ogohlantirishni berib qo'ydi. Lekin hech qanday natija yo'q. Qog'oz yo'q. Ertadagi qani biz nimaga ishonib bu do'konni ochishimiz kerak? Shunga bir oydinlik kiritishingizni so'raymiz. Yordam beradigan odam bormi? Haqiqatgo'y odam bo'lsa, men bizga kelib yordam bersin. Mana shuncha 18ta 20ta tadbirkor kelib faoliyati yuritib, mana shu pavilyon ichini gurillatib ishlatganmiz oldin. Xuddi shu holatga keltiramiz degan niyatimiz bor. Mashinadagi hamma tadbirkor farzandlarini shuni orqasidan boqadi. Kerak bo'lsa, mana 2-3tadan farzandlari universitetlarda o'qiydi, kontraktlarda to'laymiz. Shuni orqasidan hamma tirikchiligini qiladi. Uy qo'lida 2-3tadan ishchisi bor hamani. Ularga ham soliqi to'langan. Men ham mana shu pavilyonda tadbirkorlik qilganman. Toshmatov aholisiman. Hozir vaqtinchaga men nima tadbirkorligimni vaqtinchaga to'xtatib turibman. Do'konimni yuritayin desam, tadbirkorligimni boshlay desam, hozir bu bizning qo'limizga ogohlantirish xati berdi. Do'konlaringizni buzib olib chiqib ketinglar. Boshqatdan biz yangilaymiz degan, lekin ogohlantirish xatida bizga anaqa o'rnalaringa kirasizlar degan joyi yo'q. Bizga anaqa labzi bilan, labzimizga ishoning degan gaplarni gapiryapti. Xat orqali bergani yo'q. Assalomu alaykum prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev. Biz Namangan viloyati Norin tumanidan, Norin dehqon bozoridan chiqyapmiz. Biz 18ta do'kon mana shu Qandolat pavilyonida faoliyat yurgizib kelardik. 2017 yil, agar sizda ham ko'rsatilgan bo'lsa, biz pavilyon nomidan sizga Xo'jayinimni O'rinbayev Shukurjon nomidan murojaat qilganmiz. 2017 yil biz sizga xat bilan chiqqanimizda, siz bizga qayta ta'mirlab berilsin degan javoblar yozib jo'natgansiz. Rahmat sizga. 2017 yildan beri ekan, mana 2019 yil yana biz hokimga murojaat qildik. Bizni joyimizda 2019 yilda pavilyonimiz buziladi deganligi uchun hokimga murojaat qildik. Hokimga murojaat qilsak, hokimimiz sizlarni joylaringiz buzilmaydi, rekonstruksiya qilinadi dedi. Lekin rekonstruksiya qilingan taqdirda ham
tadbirkorga ziyon yetkazilmagan holatda deb yozilgan joylar bor. Lekin biz shu yerdagi tadbirkorlar qanday ziyon ko'rmayapmiz. Hozir ular bizga buzib chiqib ketdi, deyapti. Lekin biz buzib chiqib ketish uchun bizning joyimiz yo'q. Bizga mukammal bitta joy sizlarga mana shu 1 yilga, yo bo'lmasa 6 oyga, yo 3 oyga degan joy hech qanaqa joy ko'rsatilmayapti. Birinchidan, ikkinchidan, ikkita bol farzandim kontraktda o'qiydi, ikkita kelinim bor. Meni bitta tadbirkorligimda orqasidan 8 ta jon tirikchilik qilamiz. Mendan tashqari 18 ta do'konchilarda ham hammalarining orqasidan shundaqa farzandlari bor. Hammamiz kontrakt o'qitamiz, kreditlar to'layapmiz, kreditim bor. Ketoring desam, bitta tarafdan 8 ta bolam och qoladi. Xo'jayinim, bolalarim och qoladi. Ikkinchi tarafdan men buni bekitsam, kreditimni qanday qilib to'layman, boshqa qiladigan ishim yo'q. Bolalarimni chetga ishlagani chiqaray desam, imkonim yo'q, chunki talaba. Bolam shunday 2-3 kundan beri yalinib, onajon, iltimos, mana shu kontraktimni to'xtataylik, chiqay men chetga ishlagani, siz qiynalib ketdingiz, deyapti. Lekin ilojim yo'q, meni qo'limga shunaqa xatlar tashlab ketdi ular. 10 kun ichida bo'shating deb. Men 10 kun ichida qanday bo'shataman, axir boradigan joyim yo'q. Tepada kartochka yozdi, unida do'konim bo'lgan buzilib ketdi, ular qaytib berishmadi. Qassobxonaning o'rnida akalarim bilan birga bolalarim jicha qassobchilikka shogird bo'lib yurardi. Qassobxonalarimiz buzilardi noqonuniy deb. Lekin noqonuniy deb qassobxonalar buzilgan joylarni o'zlari xuddi o'sha joyga yana qaytadan qassobxona qurishyapti. Bu haqiqatga to'g'ri keladimi? Masjidda yonimizda katta bino bor. Agar ilojingiz bo'lsa, imkoningiz bo'lsa, bizga shunday odam jo'natingki, ko'rsin, haqiqatan ham Norindi dehqon bozori qorong'ligini ko'rsin. Yonimizda katta-katta binolar bor. Katta boyvachalar olgan 1 so'm davlatga soliq tushirmaydi. Mashin paylonda 18 ta do'kondan shartnomalarni o'z vaqtida to'lab kelamiz. Kassa apparatlarimiz, terminallarimiz hamma yog'imiz joyida. Shu sizga murojaat qila olmay turganimiz sababi bir pasda chiqib bir narsa deb yozaylik desak, darhol orqangizdan kimidir yo'llab bir narsa qilib deb tekshirishlar tashlab yuboram deb qo'rqqanimizdan sizga murojaat qila olmayapmiz. Iltimos sizdan Shavkat Mirziyoyev, bizga shunday yordam beringki, biz shuncha bolalarimiz bilan ko'chada qolmaylik. Sizdan iltimos, mana shuncha tadbirkor ko'chada izdirlab qolmaylik, hech qaysimizni qiladigan ishlarimiz yo'q. Mana qo'limizda xatlar turibdi, 10 kun ichida bo'shatib qo'yinglar degan, lekin xatda kiritilmaganki, sizlarni shuncha muddatga chiqaryapti, shuncha muddatda joylaringiz qaytarib beriladi degan joy yo'q. Bozor ko'mdi oldiga kirsak, meni labzimga ishoning. Biz sizga bunaqa shart menga qo'ya olmaysiz. Sizga bunaqa shart qo'yishga haqqingiz yo'q. Joy bozordagi biziki degan gaplar kelyapti. Endi biz bu joylarni qachonlardir pulga sotib olganmiz. Endi qanday qilib buzib olib chiqib ketib, qayda tirikchilik qilamiz? Shu muammolar bizni diqqat qilyapti. Iltimos sizdan bizga yordam bering. Mashincha xalqingizni, mashincha tadbirkorlarni ko'chada qo'yib qo'ymang. Iltimos sizdan Shavkat Mirziyoyev, bizga yordam bering. Sizning yordamingizga muhtojmiz. 2017 yildan beri sarsonmiz, shuncha tadbirkor ilojimiz yo'qligidan sizga murojaat qilishga haqq qildik, majbur bo'ldik. Iltimos sizdan yordam bering. Shu gaplarimizni inobatga oling. Yana bu gaplarimiz yana bir joylarda qolib ketmasin. Iltimos sizdan yordam bering. Assalomu alaykum, hurmatli prezidentimiz. Sizdan yordam so'rab murojaat qilyapmiz. Men 17 yil tadbirkorlik qildim. Vaqtida soliqlarimni to'ladim. Kreditlarimiz bor, mana shu pavilyonimiz yonib ketib, qayta ta'mirladik o'zimiz. Hokimimiz chiqib ham qo'ygan, o'zimiz kirdik, yetalab chiqdik, mana shu yerga yetalab chiqsak, mana bozor ko'mga aytdi. O'shanda bozor ko'm vaqtda keldi. Anaqa qiling, ta'mirlab bering, yordam bering dedi. Yordam beradigan pulim yo'q meni bozorda dedi. O'zimiz qayta ta'mirladik. O'sha paytda buziladi deb aytgan biz boshqatidan qurardik. Endi hozir necha yil o'tib, endi mana buzamiz deyapti. Mayli buzsin, o'zimiz joyimizni o'zimizga qaytarib bersin mayli desak, yo'q. Bizga shart qo'ymanglar deyapti. Menim 5 ta bola boqaman, 2 ta kontrakt o'qitaman bolalarimni. Ilojimiz yo'qligidan sizga murojaat qilyapmiz, yordam bering prezidentimiz. Murojaat qildik, bir pasda tekshirish chiqaradi. Qassobxona xo'jayinim qassob edi mana, ashu yerda 10 ta qassobxona bordi, qassobxonalarimiz buzilib ketdi mana. Endi qayta o'rniga yana qassobxona qilyapti. Ularni ham endi sotadi ayrim odamlarga. Birovni do'konda ijara turaman, 4 ta do'konim buzilib ketdi. Bitta do'konimda o'rniga do'kon bermadi. Ilojimiz yo'lda sizga murojaat qilyapmiz, yordam bering bizga. Assalomu alaykum. Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev. Biz tadbirkorlar, mana shu yeriklarim gap to'g'ri. Mashinada pavilyonda Namangan viloyat Norin tuman dehqon bozorida faoliyat yuritamiz. Mana birinchi kirganimizda ham savdolarimiz yaxshi edi. Pavilyonimiz gurkirab turardi. Shu yong'in bo'ldi bir yili. Shundan keyin biz hokimiyatga chiqdik, yordam bering deb. Bozorga chiqdik, hech kim bizga yordam bergani yo'q. Biz o'zimiz bu yerda ta'mirlab, yana qayta tiklab kirdik.
Ozar tamirla beradi, tamirla beradi dedi. Tamirla bermadi. Endi shuncha yil o'tib, mana yana endi buzilardi. 10 kun ichida bo'shatib qo'yinglar dukonlarni deb bizga kecha kunda xat berdi. Endi biz qayga chiqamiz? Mana qay soliqlar to'laymiz. Hamma yo'llarimiz bor, kreditlar to'laymiz. Tushunchalik nima qilyapmiz? Temir daftarda emasmiz. Mana ishsizlar yo'qotdinglar deyapti. Kam ta'minlangan oilalar qamaytiringlar deyapti. Biz shuncha odam mana oilamiz bilan sherik yurtamiz faoliyatda, kreditlarimiz bor. O'zimizni o'zimiz ish bilan band qilyapmiz, oilamiz, bola chaqamiz bilan yurtamiz. Endi shunga sizga murojaat qilib chiqdik. Bizni ishimizni amaliy, ijobiy qilib hal qilib berishingizni iltimos qilib so'rab qolamiz. Assalomu alaykum, hurmatli Shavkat Mirovanovich Mirziyoyev. Bizning murojaatimiz shuki, meni onam shu 15 yildan beri tadbirkorlik bilan shug'ullanadi. Shuning orqasidan biz tirikchilik qilamiz, xonamizni boqadi, ustimiz kiyimlar olib beradi. Oddiy qilib tushuntirganda shuni orqasidan tirikchilik qilib katta bo'ldik. Hozirgi vaziyatda bizga xat keldiki, shu do'konlarni 10 kun ichida bo'shatib qo'yinglar degan. Sizdan iltimos qilib qolardiki, shu 15 yildan beri yurib kelgan do'konimizni 2017 yil yonib ketdi. O'shanda ham bizga hech qanaqa mablag' ajratib berilmadi. O'zimiz cho'ntagimizdan tikilab to'g'irladik. Shu darajaga yetib keldik, yana qaytadan o'zimizni tikladik. Endi yana 2019 yil yana keldiki, tepalarni chakka o'tishyapti. Nima desam bo'ladi? Yomg'irli kun, qorli kun. Hozirgi vaziyatda mana qishli, sovuqli, qirovli kunda turibmiz. Qanday qilib chiqib ketishimiz mumkin? Shularni ham inobatga oling. Necha yildan beri mana tepamizdan chakka o'tadi. Iplab-seplab tomimizni to'g'irlab, o'zimiz cho'ntagimizdan sarflab to'g'irlab yuribmiz shu vaziyatgacha. Sizdan iltimos qilib qolardikki, do'konimizni buzilmasinmas, shu bino misol ta'mirlab bersin. Bizi qo'limizga xat hujjat bergani yo'q. Oddiy tili bilan gapirib qo'yapti. Bizi gapimizga ishoninglar, biz qaytarib beramiz, deyapti. Xolos, sizdan iltimos qilib qolardik. Shu narsani ijobiy hal qilib bersangiz. Anjon viloyat agrotexnologiyalar institutida o'qiyman. Men onam qiynalganini ko'ra olmasdan shu onajon, shu kontrakt o'qiydigan talabaman. Shuni to'xtating. Shu o'qiyotgan akademiyaga ta'til olib, shu Rossiyaga borib, ozgina pul qilib ishlab kelay. Ona, siz qiynalib ketdingiz, desam onam ko'nmayapti. Sizdan iltimos qilib qolardim. Shu bir bizi qiynamasangiz, shuni orqasidan tirikchilik qilamiz. Onam shuni orqamizdan bizni boqadilar. Kontraktimiz to'layapti. Akam ham kontrakt o'qiydi. Akamlar ham kontraktini to'layapti. Onam katta kredit olgan. O'shani orqasidan kreditlarni to'layapmiz. Mana faoliyat yurityapmiz. Onamni hamma hujjatlari bor. Kassaparat, terminal nima desangiz bor. Lekin o'sha vaziyatda ham soliqdagilar kelib, kassaparating qani, dokumentlaring qani deb biz oldimizga kelishaveradi. Tashqarida shuncha dokument yo'qlar. Mazza qilib savdoni qilib ketaveradi. Biz orqada manida qolib ketaveramiz. Shuni bir inobatga olishingiz so'raymiz. Norin viloyatida hech qanaqa haqiqat yo'q. Hurmatli prezidentimiz, shu mavzu yuzasidan bizga amal yordam berishingiz so'raymiz. Shu Norin tumanidagi mutasaddilarga bizga qarshi chiqishyapti. Oddiy qilib aytganda, bizni mana siz chiqargan qandaydir qarorlar, qonunlarga zid ravishda ish tutishyapti. Qandaydir katta-katta boymandlar, boylar, shunaqa nima desam bo'ladi, tenderda yutib oladiganlar shu joylarni yutib olib, o'ziniki qilib olyapti. Shularni ham bir inobatga olib ko'rishingizni so'raymiz. Biz orqada mayda tadbirkorlar qop-qop ketyapmiz. O'zingiz aytdingiz-ku, o'tgan yilda tadbirkorlar yili bo'ldi. Tadbirkorlar bilan gaplashdingiz, suhbat qildingiz. Tadbirkorlarga har qanday imkoniyat, shart-sharoit yaratib beringlar dedingiz. Lekin bizga hech qanaqa shart-sharoit yaratib bermasdan navbat bizni cho'qqa itarib, pastga itarib yuboryapti. Bizni hech qanaqa har qanday ashu viloyat Norin tumanining hokimiga kirdik. Bizga hech qanday yordam ko'rsatilgani yo'q. Shularni ham inobatga olishingizni so'raymiz. Hurmatli prezidentimiz. Aslar do'koni yo'qligi uchun sarson bo'lib ko'chada turibdi mana. O'z zapchastlari hammasi. Do'konlari bor, ularni ham buzilib ketgan. Lekin palon pulda arendaga turadi. O burchakda u do'konlar. Lekin savdo qilisha olmagancha ashiga chiqishib olgan. Mana maylatda. Ashida do'konlarimiz bo'lgan. Ularni ham mana buzib yo'qotishdi mana. O'rniga joy ham berishmadi. Pulimizni ham qaytarishmadi. Boshqa ham qilishgani yo'q mana. O'rniga boshqalar turibdi mana. Undan battar bo'ldi. Mani mana shu monovi bozorimizda suzma bozori bo'ladi. Yakshanba kuni suzma bozorlar mana shu yerda sotiladi. Lekin mana shu suzma bozor necha yillardan beri bitmayot turganligi uchun biz ham joyimizni shu holatga kelib qolmasin deb bergimiz kelmayapti. Bizga 3 oy muddatda beramiz, 6 oy muddatda qaytarishni xohlaymiz. Mana mana shu suzma bozor. Lekin mana maniga bo'lkasi qurilyapti. Shu narsa ham to'g'ri keladi. Maniga idora
qaroq qo'yib, o'zini haqiqiy idorasi ana-ana edi. Mana shu holatga tushib qolmaylik deb biz ham joyimiz bilan kurashyapmiz. Joyimiz mana shu holatga tushib qolsa, shu holatda qoloq holatda qolib ketadi. Necha yillardan beri ke mana shu qoloq bo'lib yotadi. Lekin haliki mana ko'ryapsizlar ahvolni. Biz faoliyat yurgizamiz. Bu yerda hech kim faoliyat yurib, bir kun yakshanba kuni faoliyat yurgizadi. Unda ham bozor xuddi tushundi, jicha-jicha tushirib-tushirib ketishadi. Mana shu bilan turadi. 7 gün 6 gün mashli bekar turadi. Assalomu alaykum. Ana har birsa bozorda bittadan elga xizmat bo'ladi. Lekin bizning Norin tumanimiz dehqon bozorida 3 tadan elga xizmat bor. Mana oldimizdagi bino ham shartnoma to'lamaydi, hech narsa to'lamaydi, bekar yotibdi. Mashlaga chora ko'rmasdan bizga chora ko'ryapti. Mana yerda elga xizmat bor, bozorda ishni taydi elga xizmat bor. 2 ta bitta bozor, 3 ta elga xizmat bor. Bu qorniga to'g'ri keladigan narsami? Mana mana yerda aynaylik bo'ladi, kichkina chiroyli bo'ladi dedi. Bizga kiradigan xud yopiq mana yerda aynay bo'ladigan joy beton bo'lib ketdi. Ichida nima bor, nima sotadi hech kim bilmaydi. Bozorga yangi kelgan odam misol qaytdandir Namangandan yo'q, Toshkentdan kelishi mumkin, kirib kelsa, bitta bino bor ekan xolos deb o'yladi. Mana mana shu yerda ham, mana shu asfaltlarda ham yaqinda viloyat hokimi kelar ekan dedi. Mana shu yerda o'zini asfalt qildi. Mana mayoqlar turibdi. Qon asfalt qilinmagan. Chakkala oqadi, boshqa bo'ladi. Frontdan suv chiqadigan joyi bermagan. Mana o'zimiz qoqtirganmiz. Mana shunday mana mushlanga to'l bo'ladi. O'zimiz grant qildik. Grant yo'q bozorda. Mana binoni ko'ryapsizmi? O'rtoq Mirziyoyev, mana shu bino qurilganiga bilmayman, bir 10 yil bo'ldimi? 10 yildan beri bozorga bir so'm tushum qilmaydi. Birinchidan, ikkinchidan birov foydalansin deb oldiga borsangiz, qolon pulga arendasini aytadi, ijara haqi $200, $300 deydi. Bega $200, $300 pul to'laymizmi yo? Yo, bozor shartnomasini to'laymiz. O'shaning uchun mana shu binoni ham kimga tegishli bo'lsa, bozorga bir so'm tushum qilmagandan keyin buni ham chorasini ko'r bersin. Lekin mana shu avariyali holatda turgan bo'lsa ham, lekin biz bozorga shartnoma to'laymiz. Lekin avariyali holatda bo'lsa ham shartnoma to'laymiz. Lekin bizikidan chiroyli bino bo'lib turib, bir so'm bozorga tushum qilmaydi. Ishonmasalaring, bozor komda oldiga kirib so'rashlaring ham mumkin. Bu bir so'm tushum qilmaydi bozorga, mana shu katta bino. Qassobxona elga xizmat deb qurilgan. Bizi binomizga yapishtirib qurilganligi uchun pajar bo'lganda kelib pajar o'chira olmagan. Sabab shu bino borligi uchun pajar o'chira olmagan. Pajarni xotga tushib olgan. Pajarni xotga tushib olgan bu qassobxona ham. Ikkinchidan, ashi darvozaning tagida elga xizmat degan bino tushgan. Hozir borib ko'rsatamiz. Elga xizmat bino ham noqonuniy pajarni xotga qurilgan. Nima uchun endi faqat boylar bozor darvozasi oldiga bino quradi? Bizdaqa kambag'al bechoralar bunaqa qoloq joyda savdo qilamiz. Orqada qolib ketganmiz. Mana yerda yo'l bo'lardi oldin. 2017-yil. Mana shu yerda yo'llarni buzib mana qilib katta qilib qurib oldi, biz orqada qolib ketdik. Mana bu binolarda ham bizning qassobxonamiz bo'lgan. Qassobxonamiz yo'q bo'lib ketdi. Mana mana endi alohida bo'lib ketdi. Hech qanaqa shartnoma to'lamaydi. Hozir mana bu darvozamiz bor. Darvozadan mana bu bino bo'ldi. Lekin bino yo'q, yo'l bo'lishi kerak. Yo'l yo'q. Aylanib bu yerdan biz orqamizga o'tadi. Bu to'g'ri keladimi? Bu narsaga to'g'ri kelmaydimi? Mana yerdan xot bo'lish kerak edi o'zi. Aslida eski holati ham bir chiroyli edi. Mana yerdan katta qilib qurib oldim. Mana bino o'zi kichkina turish kerak. Mana yerda qarang kattaligini. To'g'ri kelmaydi-da bu. Orqangizdagi mana shu monovi. O'nida ham elga xizmat ko'rdim. Mana elga xizmat. Ana elga xizmat bitta bozorda bitta yetadi-da. Yo'l bo'lish kerak. Yo'l yo'q mana. Mana yerdan bitta elga xizmat. Bularda ham noqonuniy qurilgan elga xizmat bor. Dokumenti bor buni. Bitta bundan oldingi bitta bozordan mashhurni qurib, sotib olib, arendasini olib yotibdi. To'g'ri kelyapti shu narsa. Biz mayoqda kambag'al qolib ketaveramiz. Savdo qila olmaymiz, boshqa qila olmaymiz. Nima qilaylik? Rasul Modir deyman, mana shu Norin dehqon bozorida rais o'rinbosari bo'lib ishlayman. Shu mana 2022-yilgi nimamiz bo'yicha Norin tumani favqulodda vazirlar mahkamasidan favqulodda vazirlar bo'limi tomonidan tuzilgan tekshiruv dalolatnomasi va shu kungi nima sonlari 2000 soni va hokazo. Xullas, talabga javob bermayapti-bu. Qandolar bilmaymiz. Ashinga rekonstruksiya qilish maqsadida ijara shartnomasini 49-chi punkti asosida bo'shatib turilishi so'ralgan. 10 kun davomida bo'shatib bersa, biz buni qaytadan remont qilib, rekonstruksiya qilib, ertadan keyin kimdir bosib qolmasligini oldini olish maqsadida, ularning joni masalan, mol-mulkiga ziyon yetmasligi uchun shuni qilib beramiz. Vaqtinchalikki, bularni talab qilinayotgan narsa vaqtinchalikki, boshqa joyga chiqib turadi. Unga ham joy ajratib beryapmiz. Vaqtincha o'sha bir oymi, ikki oymi turib tursa, misol uchun. Joy ajratib berasiz. Ha, joy ajratib beramiz. Pavilyon tepasidan tepalari yopiq, yangi zamonaviy pavilyon ustidan beryapmiz. Chekkadan berganimiz yo'q. O'sha yerda ozgina muddat turib turadi.
Remontumuz bitti, tomlar açılıp, çıkıp körsatma koyuşu mümkün. Ahval ağır, avariya halatı durdu. İlgiyarı özü paşadan bölgenliydi, biz kirişimiz normal. Kigen tolu tomlar açılıp, devarlar müstahkem olur, remont zaman talabı cevap veriyor. Bu genden kigen, bunlar da kayıtları boşacak, yine cahaya koyarız. Muhatı başınıza bu kadar. Muhatı kumumu alıştı hocat diyor. Sebabı kimidir aldı, rızkını teyiş maksatı da kılın ne yaptı? Bunlar da özümüzde yakşı, yakşı bir tamamen kılın ne yaptı şu bunları? Sarıf kıl yapmış bu mesela bu özünün özü kılın mıydı da? Mesela öz ağzı da bunları çok kılın yaptı da bunlar ise. Sebabı bir nasıl olsa etteki bizden cevap yer bulamızda. Sen karama değil mi? Onu bizi ogohlantırgan joyları vardı. O şey demek ki biz seni ogohlantırganmız dedi etteki sütte. Eğer bunlar basık olan yerimizde sütte biz cevap yer bulamız. Biz ogohlantırganmız dedi. Künün sonu ama kez olarak kırıldı mı? Oku tanış çıkışıdan mümkün özü. Oku çıktın. Evet. Yalvan bastıgın özü için türüpsüz. Şu maksatı da bir iki ay mı vazgeçen misal verir ki uzak olmanı. Boşak verilmişse remont kıveramız. Ve özleri hiç kanıda muamma gel sözsüz. Kirip soldasını kılıp. Navarot mesela hazır 3 kişi 4 kişi duradı da. Beyde. Şunca kentlice de 3 kişi 4 kişi. Adam girmeydi de 3 kişi 4 kişi falan var soldaydı. Biz şunu remont kılıp. Talep ki cevap veren yanıtı versek, meşe ki adam kiradı, solda yürüyordu. Hemen dökerler işliydi. O yüzden de biz giyen, onlar giyen yakışık olur. Diyen maksatla, bunlar da hayatını yani sen bilmeyi alıp, inovatiyi alıp, hafsizliğini. Kılın etkenlerse, ortaça, hani maksat bir yaman niyet, bir yaman maksatta kılın etken. Remontları 10 günden kiyin. Remontları başlayınızda 10 günde. Meşe tez de boşalt verse, bu numara solda gelirler, boşalt verse, tedbir görürler. O yapılan turukatı 17'de. Birbirine de şimdi zaman. Birbirine de birbirine. Şuna rahmet ol ki. Şunu sağlayabilirsin. Hiç kanaka daha doğru böyle diyen şuna birbirine. Rahmet ol.